Men aloeman. Men sening sodiq yashil tayanching. Mening gelim kuyish va yaralarni davolaydi. Kunduzi quyoshdan kuch olaman. Kechasi esa senga toza kislorod beraman. Meni kam-kamdan tez-tez sug'or. Men epipremnumman. Havoni beto'xtov tozalayman. Mebel va kitoblardan chiqadigan zararli moddalarni yutaman. Menga biror tayanch va biroz yorug'lik bersang bas. Xonangni yashil jungliga aylantiraman. Lekin meni yema, men zaharliman. Men geranman. Men sening quyoshli himoyaching. Mening hidim hasharotlar va mikroblarni haydaydi. Meni eng yorug' joyga qo'y. Me'yorida sug'or. Shunda uyingga go'zallik bag'ishlayman. Men Sanseveriyaman. Men seni tunda kislorod bilan ta'minlayman. Uxlayotganingda havoni toza va musaffo qilaman. Talabim oddiy. Menga ko'p e'tibor beraverma, shunda yaxshi o'saman. Oyiga bir marta sug'orsang kifoya. Salom, men Xlorofitumman. Sening sanitar do'sting. Bu kichkintoylarni ko'ryapsanmi? Bular oilaviy jamoa. Men havodagi toksinlarni shartta tutib olaman va ularni tozalik pufakchalariga aylantiraman. Menga biroz yorug'lik va haftasiga bir marta suv bersang bas, senga toza havo hadya etaman. Men Spatifilumman. Sening iqlim nazoratching. Havoni namlayman, changni ushlab qolaman va uyga fayz baxsh etaman. Meni soya joyda saqla, doimiy sug'orib tur. Men Difenbaxiya. Xonadon uchun mukammal tanlov. Havoni namlayman va jonli bezak bo'lib xizmat qilaman. Ammo esda tut, mening go'zalligim xavfli. Uzoqdan tomosha qil. Shunda hammasi joyida bo'ladi. Men dekabristman. Sovuq va shamol urishi jonimga tegadi. Issiqroq joyga qo'ysang, qara qanday chiroyli ochilaman. Men Spatifillumman. Quruqlik menga xalaqit beradi. Quyoshga qo'yma. Soyani va namlikni yaxshi ko'raman. Tushunarlimi? Men Amarillisman. Menga yorug'lik kerak, yarim qorong'ilik emas. U yoq bu yoqqa ko'chiraverma. Men faqat o'zimning qoidalarim bilan gullayman. Qo'y-e. Men aloeman. Guldondagi ko'lmak meni rosa jahlimni chiqaradi. Suvni quyib-quyib to'ldirishni bas qil. Menga quruq rejim yoqadi. Tushundingmi? Men geranman. Soyada ushlab o'tiraverma. Menga yorug'lik kerak, g'amginlik emas. Har kuni suv quyaverma. Jahlni chiqarasan. Xo'sh, obuna bo'lasanmi? Yo, davom ettiraymi?